Urganch shahrida katta bir hovlida hazzatib bir yashimanda birgalar uchun zo'r taklifimiz bor. Umumiy maydoni 450 kvadrat metr bo'lgan, toza remontdan chiqqan, to'g'ri girib yashaydigan hovli joyimiz sotiladi. Qulayliklarga keladigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin, alda pol navis etilgan bemalol shu 5-6 mashinadan orqaga qo'yib girib chiqaverasiz. Otizi bor, plus toza remontdan chiqqan fasadlar ham taxlanib turibdi. Manzillarga keladigan bo'lsak, qaranglar, bunda to'g'rida radom svetofori bor, shundan girib kelsangiz ham bo'ladi. Qisqa qilib tushuntirganda sport kollejining arka tarafında bo'ladi. Görüp turganlaringizning hovli-joyimiz remonti toza remontdan chiqqan, polni fasad qismi travertini taxlangan, aynalar ham sifat, aynalar ustanovkalar ham polni hamma reshotka bilan yopilgan bo'ladi. Plus eshikni ko'rishingiz mumkin, eshik ham sifatlisi qo'yilgan, ya'ni eja shikolatdan eshik emas, o'zim yashimanda bir remont qilib taxlangan hovli-joylardan biri bo'ladi. Giraverishda shunning katta o'zining koridori bor, plus g'alalari do'shalib turibdi, bu yerda rakovinasi tayyor turibdi. Shit har doim ishida ustanovka qilgan, ya'ni uydan chiqqan vaqtda bemalol o'chirib chiqib ketaverasizlar. Birinchi xonamizga keladigan bo'lsak, eshikni qaranglar. Aytamanki, o'zim yashimanda remontdan pulni ayamin moshinatib taxlab qo'ydilar. Birinchi xonamiz, ya'ni zal bo'ladi mehmonlar uchun. O'zingizga bahosini beraverasizlar. Konditsioner ustanovka qilingan, polni atapleniya bor. G'alalar do'shab turibdi. Aytamanki, to'g'ri girasizdan hazzatib yashayverasizlar. Bu tarafdagi xonamizga keladigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin, hamma xonaga sifatli eshik ustanovka qilingan. Bu yon tarafdan mana shunday xohlasangizlar katta bir spalniyatdan foydalanishingiz mumkin. Xohlasangizlar xotin-qizlar uchun zolat foydalansangizlar ham mashina bo'ladi. Plus bu tarafimizga keladigan bo'lsak, o'zingiz ko'rishingiz mumkin, bu yerdan mana bemalol oilaviy bana televizorni qo'yib, xohlasangizlar ustari ko'rsa, xohlasangizlar stolni qo'yib hazzatib dam olib o'tirishingiz mumkin. Plus bu yerda kameni bor, katta konditsioner ham ustanovka qilingan. Konditsionerlar ham, g'alalar ham hamma narsa qoladi bu yerda. Aytamanki, to'g'ri girib yashayverasizlar oilaviy. Katta bir oila bo'lsa hazzatadi. Bu yerda yana birinchi spalniyamiz bo'ladi. Bu ham polni do'shalib turibdi. O'zingiz ko'rib bahosini beraverasizlar. Xonadan qaranglar, kengina zat futbol o'ynab yurishda 450 kvadrat metr hozir Urganch shahrida topish muammo lekin bu narsani. Bu yerda yana bir spalniyamiz. Toza remontdan chiqqan, g'alalari do'shalgan, polni hamda rozvetkalari bor. Aynamız arka tarafa qaralgan. O'zingiz ko'rib bahosini beraverasizlar. Bu xonadan chiqib, to'g'ri o'tadigan bo'lsak, bu yon tarafida birinchi xonamiz oshxona bo'ladi. Oshxonaning eshiklaridan ham sifatlarni ustanovka etganlar, o'zingiz ko'rasizlar. Oshxonani ko'radigan bo'lsangiz, oshxonada polni mebellar hamma joyi tayyor turibdi, bo'yajlar hamma joyi qoladi. Gaz plitalarini ham ko'rishingiz mumkin. Xullas, pulni ayamonlardan zo'r etib taxlab qo'ydilar. Alg'anam ham baraka topadi degan uylardan biri bo'ladi. Bu tarafimizga keladigan bo'lsak, albatta sanuzel bo'ladi. Giraverishda oddiy qo'l yuvadigan joyi bor. Plus bu tarafimizda dushi bor. Bu yon tarafida ko'rishingiz mumkin, unitaz ham ustanovka qilingan. Xullas, mana hazzatib foydalanasizda, kir mashin bor, kir mashin ham shu yerda qoladi. Alg'anam hazzatib ishlataveradi. Bu uyimizni ko'rdingizda yana kattaligi, qulayliklari hamma narsasi tayyor turibdi. Plus bog' tarafga chiqaverishdan bir xonasi bor, qaranglar. Zo'r etib taxlangan, kengina xonalardan biri. Bu yerda xohlasangiz, ya'ni dam oladigan zona tikuni, yo bo'lmasa kutubxona tikuni, yo bo'lmasa namozxona taxlab qo'ysangiz, вообще zo'r bo'ladi. Bu yon tarafimizda esa bog' tarafimiz bo'ladi. Bog' tarafimizdan kengina joylari bor. Bu yerda 30 bor pulni burchatkalar bilan hamma joyi taxlangan bo'ladi. Yozgi tualeti bor, bu yerda bir xona tushgan. Bu yon tarafimizda kladovkasi bor. Eng zo'r joyi bu eshikdan pulni pojanni xota chiqib ketaverasizlar, bu yerdan girib ham bilaverasizlar. Eng zo'r joylardan biri ko'rganlaringizning uyning oldida otizi bor, plus bu yerda mana kengina otizi bor. Eng zo'r joyi letni kuxnyani taxlayman desangiz, bu yerda joylar bor. Xohlasangiz bu yerdan taxlanglar, xohlasangiz bu tarafdan letni kuxnyani taxlab qo'ysangiz, azatib pashlikni pishirib, oilaviy dam olib o'tiraverasizlar. Eng zo'r joylardan biri qaranglar, otizlarni matido taxlab qo'ydilar. Meva beradigan daraxtlari bor, uzumlari bor, xullas hamma narsasi tayyor. Xullas, ko'rtusda toza remont bo'lgan, kengina hovli joyi, shaharning o'rtasida gaz, suv, suvdan muammosi yo'q. To'g'ri girasizdan yashayverasizlar. Konditsioner, kir mashin, pir mashin hamma narsa tayyor turibdi. Narxini keladigan bo'lsak, 130 ming deb turilibdi. Xudo xohlasa, kelishib beriladigan joylari bor ekan. Nomerini qoldiramiz, bemalol telefon urib turib o'zingiz kelishaverasizlar. Eng zo'r joyi mahalla tinch deydi-ku, ya'ni bu yerda tanapana mashina o'tib yotmaydi, o'zingiz bemalol girib chiqib yuraverasizlar. Manzili o'sha, ya'ni bu yerda raddomli svetofori bor, to'g'ri girib kelasizlar. Qisqa qilib tushuntirganda, yana sport kollejini orqasida joylashgan bo'ladi. Hammamizga shunday katta hovli joylar nasib etsin.